Dadasi, va nihoyat oyimga, sizga, menga umraga borish uchun to'playotgan pulimiz yig'ildi. Iltimos, borib tezroq olib keling, rosayam borgim kelyapti. Tinchlikmi, bolam? Onajonim, sizga, o'zimga, keliningizga deb oyligimdan oshinib oshinib pul yig'ib kelayotgandim, umraga boramiz deb. O'sha pulni yig'dik, biz uddaladik. Voy, muncha yaxshi. Mazza qilib borib ibodatlar qilib Onajonim, kelarkanmiz onajonim. birgalikda. Duo qiling, tezroq borib bilet topib keling. Omading bersin, sog' salomat borib kelgin. Tezroq xudo olib ishlaring hal bo'lsin. Bo'pti, ona, men ketdim. Bo'pti. Yaxshi o'tiringlar. Hop, hop, Yaxshi hop. borib kel. Hop. Mazza qilib borib kelarkanmiz de. E? Akami? Aka! Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. A, chiqing, o'zim tashlab qo'yaman ishxonangizga. Ha, qo'y, ketaver, ustim yomon. E, kir bo'lsa bo'ladi, chiqing.